Assalomu alaykum. Xalq bilan muloqot ijodiy guruhi yana sizni huzuringizda. Muhtaram tomoshabinlar, qadrli yurtdoshlar, mamlakatimiz prezidenti yaqinda parlamentga qilgan murojaatnomasida bitta fikrga alohida e'tibor qaratdilar. Ya'ni kim? Demokratik islohotlar yo'li biz uchun yakka, yagona va eng to'g'ri yo'ldir. Mana shunaqangi mana sayyor qabul jarayonlarida ham demokratik jarayonlarni o'z ifodasi topayotganligini guvoh sifatida aytish mumkin. Bugun biz Bo'stonliq tumanida xalq qabulxonasi tashabbusida o'tkazilayotgan sayyor qabul jarayonlarini kuzatamiz. Men Sijjak qishlog'im Sarbon mahallasi hududida yashayman. Jo'ray Abdulshod. Bizlar masalamiz yer bo'yicha edi. Bog'larimiz bor edi o'sha Shaydon mahallasida. Shu Shaydon mahallasidagi bog'larni shu davlat ehtiyoji uchun olib qo'yilgan edi. Keyin ular masalasi bo'yicha keyin yer ham berildi. Mana Denob hududidan. Shuni endi keyinchalik yerni olib qo'ygandan keyin bog'larni baholab kelinglar, atsinkasi bo'yicha dedi, baholangan to'lovlar to'lab beramiz deyishdi. Bizlar atsinka qildirib keldik, o'sha sizlarning haqqinglarni to'lab beramiz degan maqsadda gapirishdi, lekin bu masala ham hal bo'lgani yo'q. Ertaga chiqishadi, mutasaddilar o'rganib chiqib, axborot berishadi, ko'rib chiqamiz. Albatta, sizning qo'lingizdagi hujjatni ham qonuniyligini ko'rib chiqamiz albatta birinchi navbatda. Mirazimov Sobirjon Vahobovich Qumsan qishlog'idan. Bizani 16-yili hokim bo'lib xabaringiz bor, lekin siz bo'lmagansiz, sizdan oldingi hokim boshchiligida brigada tuzilib Dali mahallasida uy joylarimizni buzgan. Siz yo'q edingiz unda. 242-chi konturda 201 gektar yer 40 ta xonadon tomonidan noqonuniy egallangan deb chiqqan. Lekin bizani uyimiz 226-chi konturda bo'lgan, 4 ta xonadonnikini buzgan, 36 tasinikiga tegmagan. Rahmat Bo'stonliq rayon prokuraturasi xodimlariga. Faqatgina shu insonlar qo'limizdan hujjatimizni olib 4 yil ichida bitta shu prokuratura olib o'qib chiqib, hammasini ijobiy hal qilib, hozir sudga da'vo arizasi kirgizgan prokuratura. Qarang, kirgizgan da'vo arizasini hozir ular qonuniylashtirmadi. Endi qarang, sudya bo'ldi, sizlar tomonga hal bo'ldi deyapti. Prokuror chirchini prokurori ham hal bo'ldi sizlar dedi. Yer bo'limiga boringlar dedi, yer bo'limidan xato olib beringlar dedi. Yer bo'limiga keldi, yer bo'limi xatni yozib berdi. Haqiqatan bularni uy joyi 226-chi kontr dedi. Albatta bu ishdan xabardorman. O'sha 2016-yilda bularni o'sha paytda uylari buzilib ketgan. Bo'stonliq tuman prokuraturasiga murojaat qilishganda shu da'vo arizasini tayyorlab sudga kiritilishini ta'minlaganmiz. Endi boyagi haligi bitta qaroringiz deb aytyapsiz, o'sha rad qilingan deb, to'g'rimi? Bittasi. Endi u bo'yicha albatta tegishli tartibda, demak, viloyatga murojaat qilamiz, yuqori turuvchi instansiyalarga. Albatta viloyat prokuraturasini ham xabardor qilaman. Raimkulov mahallasi yo'li juda ham yaxshi emas. Trotuari yo'q, yo'llari o'nqir cho'nqir. Shetdan bizni meni misol uchun nevaralarim qatnaydi. Farzandlarim o'qidi shu maktabda. Shetda tarbiya oldi. Endi maktabni darvozasini eshigini og'ziga kirar joyida ikki tomondan yo'l chiqib ketgan xonalar. Hokimimizga rahmat. Ikkita avtobus qo'yibdi. Men kunda ikkita nevaramni olib boraman shu maktabga. Lekin avtobuslar yurganda, ota-onalar mashinada olib borib olib kelayotganda yayov yurgan bolalarga yo'l yo'q. Endi sizlardan iltimos qilaman, shu maktablar sharoitini yaratib berishingizni, ikki tomonlama trotuarini chiqarib yo'lni ta'minlab berishingizni so'ranaman. Nurmetov Rustam Rustamjonovich. Men Bo'stonliq tuman yo'llar boshqarmasi direktoriman. Maktabga bo'lgan yo'llar ertaga xudo xolis bor joyda ko'rib chiqib bartaraf qilamiz. Familiyam Yo'ldashov Turdijon. Bizlar Namuna mahallasida 9 ikki qavatli dom bor. Bolalarga maydoncha qurib bersin. Keyin suv masalasi. Ko'p suv bo'lmaydi bizlarda. Kechasi uchib qovatdi. Azonda keladi, hali kelganda shunaqa napor bilan taqillab ketadi suv nimasi kelganda. Ravshan Mayakubov, tuman suv oqova filiali rahbariman. Kunduz kunlari suvni o'chirmoqmiz, avariyalarni kechqurun o'chirganimizda avariyalarni to'g'rilayapmiz. Kunduz kuni suv o'chirmaslik uchun. Shu kechasi 12 dan keyin o'chirib, avariyalarimizni qo'yamiz, bartaraf qilamiz.
daholis uzluksiz suv ta'minlab beramiz. Familiyam Jumanova Feruza, Mustaqillik ko'chasida 23-chi uyda turaman. Bizani ko'chalarimiz o'nqur cho'nqur shu darajadagi mashinalarni yurishi ham qiyin. Odamlarni, bolalarni yurishi ham qiyin. Chiroqlarimiz ham yaxshi emas. Obodonlashtirish boshqarmasi boshlig'i Tojiboyev Laz Qodirjonovichman. Mustaqillik ko'chasi 150 metr qo'yildi bu yilgi dasturga. Daholisi bo'ladi. Birinchi chorak oxirigacha. Ko'cha chiroqlariga hali dastur qilmadik. Agar dastur ishlab chiqqanimizda qo'yib, mablag' ajratilishi bilan qilib beramiz. Men doimiy komissiya raisiman, Sadirov Jamshid. Mahallaning hozir deputati bugun kela olmagan ekan. Buni holatda o'zimiz o'rganib chiqamiz, hammasini joyiga chiqqan holda o'zimiz hammasini tartib jadvallarini tuzib, tartibga asosan qilib beramiz. Men elektr ta'minot tashkiloti rahbari Rahim Jamoldimman. Biz markaziy ko'chaga bitta qo'shimcha transformator qo'yib, ichiga tushirib, ikkiga bo'lib qo'ydik. Hozirda ta'minotimiz yaxshi ko'chada. Muslimova Maktuba, sizlardan iltimos qilaman, meni bolalarimni ko'zini chirchiqda bittasini qoraqamishda berilsa qilgan edi. Azgina ko'rardi, hozir bataman ko'rmaydigan bo'lib qoldi. Shunga yordam berishinglar, iltimos qilaman. Keyin ko'chamiz yana bizari ko'cha na asfalt bo'lmaydi, na asvichiniyani bitta bizarikini yoqib qo'ydi. Na asvichini yo'q. Bir pas ko'chaga olib chiqay desam, bolalarim kechqurun. Bir emas, ikkita nogiron ko'zasiz. Birinchi guruh nogironi. Maksuba opa, hozirgi farzandlaringizni ko'zi masalasini ismi bilan gaplashdik. Men yozib oldim, hamma hujjatlaringizni berdingiz. Hali aytganingizdagi Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga saylangan deputatimiz Farida Ermatovna Qosimova o'zi son saqlash tizimidan chiqqan. Bugungi kunda tibbiyot rivojlanganligini hammamiz bilib turibmiz. Men hamma hujjatlaringizdan Sog'liqni saqlash vazirligi orqali siz xohlagan respublikamizdagi eng malakali mutaxassisdan tibbiy ko'rikdan o'tkazib, xulosa olib berishni men o'z zimmamga oldim. Telefon raqamlaringizni ham yozib oldim. Bu bo'yicha qo'shimcha sizga ma'lumot beraman. Obodonlashtirish boshqarmasi boshlig'i Tojiboyev Laz Qodirjonovichman. Bu yilgi dasturimizda Mustaqillik ko'chasi, Pushkin ko'chasi, Yusufxonadan Nobod ko'chasi turibdi. Bu yilgi mablag'imizga asosan 4-tasi qo'yildi dasturga. Ko'cha chiroqlariga kelsak, o'sha shu mablag'imizga qarab qo'ldan kelgancha qilib beramiz. Men familiyam Miraliyev Muxtar. Eng tepadagi qishlardan Ushbog' degan qishlarda turaman. Bizlarning muammomiz maktabning oldidagi ustolma masala. Bu 76-yil qo'yilgan ustolba. Eski. Ha, maktabda bolalar o'qiydi. Shundan qo'rqamiz. Keyin mahalladagi ustolbalar Mahalladagi ustolbalarning hammasi har kim o'z terakdan qo'yib qo'ygan. Terakdan, og'ochdan aytib. Ashindan tortgan. Keyingi muammomiz yo'l masalasi. Yo'l masalasini mana aytdi kechagida mana shu bizlarning qishloqda mana Xijal maktabida mana shu naqa yig'ilish bo'ldi. Yig'ilish bo'lganda yo'l masalasini qo'ygan edik. Shunda shu yo'l masalasidan aytgan edi, 4 mashina, 3 mashina KAMAZ bilan bitta ekskavator, bitta greder chiqarib, shag'al tashab Tekislab, yana yaxshilab beramiz degan edi. Buxoro Muxtor Miraliyevning eskirgan simyog'ochlar va yo'l qurilishi bilan bog'liq murojaati tegishli mutasaddilar tomonidan o'rganib chiqilishi va muammo yaqin kunlarda ijobiy hal etilishi ma'lum qilindi. Endi yana bir masala, mana kadastr masalasida, endi mana kadastr masalasi mana 19-yil fevral ayida topshirganman. May ayida to'ladim, 1 million 14 ming edi. Yagona dashada to'ladim. Keyin Yagona doshadan dedi, bizlar aytdi, hokimiyatga yuboramiz, xaraj chiqaradi dedi. Xo'p, xaraj chiqaradi deb yuribim, ani kelaman, ketaman, shu darajagacha, shu vaqtgacha keldim. Hali xaraj chiqmabdi. Kecha kelib tekshirsam, xaraj endi chiqaramiz dedi. Mandan oldin topshirganlar o'sha kadastrni olib, ushatga qo'yibdi baldari, nabaralarini. Men Bo'stonliq tumani kadastr rahbariman. Ushbu fuqaroni haqiqatan familiyasini hozir yozib olib, ertaga shug'ullanib, tezlashtirib berishga va'da beraman o'zim. Qizilsoq qishlog'idan MFI'ni faol qatnashchiman. Familiyam Rahimova, ismim Zubayra. Men xalq muammosi bilan keluvdim. Birinchi nima bo'yicha, ikkinchisi o'zimning muammom bo'yicha. Birinchi muammomiz Qizilsoq qishlog'i, eng oxirgi qishloq bizga. Bizga bog'cha harakat qilib, bizlar yerimiz bor, Xudoga shukr, ajratilgan. Bizga solib berish kerak, birinchisi. Ikkinchi muammomiz, mana bu elektr simyog'ochi bizga. Qizilsuvga borganimizda 5ta yangi beton stolba olib chiqib qo'yib berdim. Haqiqatan yo'l yuzi maktabga oldi bo'lganligi uchun bolajaqaga yaqin joyga qo'yib berdim, imkoniyatdan kelib chiqib yangi. Endi Toshkent viloyati bo'yicha PAYSIDAN chiqadi stolbada. Bir kunlik uspevaymizni hisoblasangiz, ular 1 yilda o'zi 6200 dona stolba chiqaradi.
22 tuman shahar bor. Xo'p. Navbat bilan men 2019-yilda Bo'stonliq tumanida 850 ta yangi istalba qo'ydik. Yangi ta'minlab bera olmasam ham Obod qishloqdan chiqqan yaroqli ustunlarni olib kirib, vaqtincha o'rnatib turishga yordam beraman deb aytdim. To'g'ri. Mana endi ularni yangi tarmog'ini ishga tushirdik, sekin-sekin yo'l-mul ko'rgan bo'lsangiz almashtirib kelyapmiz. Opani og'zaki murojaatini qabul qiling. Opani telefonini oling. Bevosita opamdan joyiga chiqing. Qancha stolba kerak, imkon darajada muammolarni bartaraf etish choralarini to'liq ko'ring. Menga axborotini berasiz. Men Birchimlo qishlog'idagi Yangi Obod ko'chasi 102-uyda turaman. Yolg'iz onaman. 4 ta o'g'lim bor. 11 yil bo'ldi. Bitta o'g'limga uy solgandim. 5 sotiq bitta sinimda yer bor ekan, menga berdi. O'g'illaringiz ko'p deb. Keyin u yoqqa bizlar azgina chuqur, muqur bir iflos joy bor edi. Shuni qo'shib, unga chiroyli qilib 11 yilda men u uyni qurdim. Siyasdan bordi, milliy bog'dan bordi. Hammasi yozib berdi. Ahlchilik bilan shu musturkani bir 5-10 metrga olinglar deb. Qog'oz shundoq turibdi. Xonadonning yon qismiga qo'shni domda turilgan aholi olib chiqib, musor ag'darib ketaveradi. Bir paytlar musorxona bo'lgan. Bizlar men Shavkat aka bilan sizdan iltimos qilaman, yer bo'limidan iltimos qilaman. Aholi uchun sizlar joyini belgilab bersanglar, zamonaviy tipdagi o'sha musorxonani qurib berish mantiqgaman. Yerini belgilab bersanglar bo'ldi. Bahriddinov o'sgan aka Bahriddinov Sobir Rahim mahalla ayni ko'cha 17-uyda uyda istiqomat qilaman. Mani masalan, men 2018-yilda yer kadastri bo'limiga ariza bilan murojaat qilgan edim. Bu 2018-yil bo'lgan gap. Mana 2020-yil yanvar oyida men kadastr hujjatlarimni oldim. Bu degani 2 yil mobaynida. Endi qarang. Men o'sha hujjatlarni olganim shunchalik olganim yo'q. Qatnamagan joyim qolgani yo'q. Mana bilasiz, Davlat xizmatlar markazi pastda, kadastr bo'limi tepada. O'tga borib kelish uchun imkoniyati yo'q, sababi na taksida borishingiz kerak, bo'lmasa ming so'm bu yoqqa, ming so'm bu yoqqa. Xullas, 2 yil mobaynida men biror marta bir ijobiy o'zimga nima olganim yo'qda xullas. Juda achinarli hol. Davlat xizmatlar joyiga borasiz, erta keling, telefonni olib qo'yadi, telefon qiling. Telefon qilsangiz, nima javob bermaydi xullas. Kadastr bo'limiga borsangiz, Davlat xizmatlar uyiga boring deydi. Xullas, yaqinda men kadastr bo'limiga borganimda aytdiki, sizniki doda dedi, hokimiyatga tushdi, qaror chiqadi dedi. Hokimiyatga borsam, umuman kompyuterda ham yo'q, mana qarorim chiqmagan. Xullas, men nima demoqchimanki, oxir majbur bo'ldim, xalq qabulxonasiga bordim. Hasan akam o'tiribdi mana. Hasan akam o'zi bordi kadastr bo'limiga, borib mani masalamni hal qildi. Men aytayotganim hal bo'lar ekan shu narsa. Men nima demoqchiman? Agar rahbar joyida mas'uliyatli bo'ladigan bo'lsa, o'sha joyda har doim ish ketadi. Bo'stonliq tumanida 59 ta mahalla va 54 ta maktablar bor. Bundan 3 yil muqaddam aholi bor yo'g'i 19%gina ichimlik suv bilan ta'minlangan edi xolos. O'ta dozar bo'lgan ushbu muammoni hal etish uchun endilikda 27 milliard so'm mablag' ajratilib, 87% aholi ichimlik suv bilan ta'minlandi. 2020-yilning 6 oyi ichida esa 100% aholi toza ichimlik suv bilan ta'minlanishi sayyor qabulda qayta-qayta aytildi. Men Nurmet Ruslan Rustamjonov, Bo'stonliq tuman yo'llar boshqarmasi direktoriman. Rustam aka, mana sayyor qabul davom etyapti. Bugungi murojaatlarni deyarli ko'pchiligi yo'l bilan bog'liq, yo'l qurilishi va yo'llarning sifatsizligi bilan bog'liq murojaatlar bo'ldi. Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun bu qadar tuman miqyosida yo'l qurilishi bilan bog'liq muammo murojaatlar ko'p va ularning yechimi qanday hal bo'lyapti? Ichki yo'llar ta'mirlandi, to'liq 100% ta'mirlandi. Sifatlariga laboratoriyalarni olib, xulosalar berib topshirdik. Bundan tashqari katta yo'llarimizda, ko'p yo'llarimizda tog'li zonaligi uchun, namgarchilik ko'pligi uchun yo'llarimiz buzilib ketyapti. Hozirgi asfaltlarimiz sifatlari o'zgargan, hozirgi kunda ancha o'zgarishlar bor. Yo'llar qurilib, xudo xolasi uyaltirmasdan ta'mirlab beramiz. Aholini ko'rsatilayotgan kamchiliklarni eshitsak,
ichkari yo'llardan yo'llarimiz hozirgi kunda ta'mirlanmoqda, lekin hali ko'p ishlarimiz. Bugungi kunda 150 kilometrga yaqin yo'llarimiz ta'mirlanib bo'lgan ichki yo'llarniki. 2019-yilda 97 ko'chani ta'mirladik, 72 kilometr tashkil qiladi. Bundan tashqari 2018-yilda 42 kilometr ta'mirlangan. Xudo xolisi bundan keyin to'xtamasdan bor kuchimizni sarflab elimizga, xalqimizga xizmat qilishga tayyormiz. Исманова Бекзода. Думалак кышлагы. Гунапша 2-чи ойда тураман. Мен масала маша тойхананы нимасыда шум болады. Бармаган жойым калмады. Менге у тойхананы япыш керек эмес. Факат мен тойхананы аркасында 2 метр арамыз. Үйүмүз ропарасыга салынганды. Кондиционерлерин ишлетип койсун. Халкка зыяны тегмесин. Тойхананын эгесиге канака комиссия жөнөтсөй жөнөтөй. Мен үйүмгө той болгон пайтта. Кийин тойхананын аркасынан калитке ачып койгон. Дал зинапоясының тегіда микропын шу томанге, ман томанге. Енді аваз кегенде вапше уйда дамалып болмейді. Іштен келамыз, чарчап келамыз. Ен шу маманиям қалқы берсейлер, калиткасын ептасасын, кондиционерін яқшылап ішлесін, айнасын ашымасын. Мен Думалақ Мақала Раисы Намазбай бақыт боламан. Бұл күшінің итразын боламан. Бұл тойхана бар, алдымызда тойхана бұл күші янда тұрады, 2 метр шынаға. Енді о 2-ші этажда нымақлады, яз пайтта енді ойарда дамал болмайды ішіде, тоғырсын әткенде. Терезелерін ашып қойады, шынан бұл күшілерге... Бұнан кейін, мен бұны мұражат қағаман, шу тойхананың басшылығыға, ба, іші жүртішіге айтқан мен. Бұлды әке, яп қойамыз, азырам, екім болды айтқанымға. Бұлды шыны яп қойамыз, ашмайды. Kadastr bilan bog'liq masalala ko'tarilyapti. Nariga bitta fuqaramizdan chiqib aytdilarki, biz kadastrga hujjat topshirib qo'yganmiz, lekin afsuski cho'zilib ketyapti. Buni qandaydir bartaraf qilsak bo'ladimi? Juda ham ish ko'payib ketganligi sababli 461 sonli qaror bizlar tarafdan yechilyapti. Faqat ozgina sabr qilib turinglar, Xudo xolisa 1-2 oy ichida shu qarorlar chiqarilib, fuqarolar hamma bo'yotgan muammolarni kadastrda hal qilib beraman. Yaqinda men o'zim kadastr rahbari bo'ldim. Menga ishonch bildirishdi, shuni oqlab beraman. Faqat sabr qilinglar, hammasi bo'ladi. Davlat xizmatlari markaz direktoriman Qosimov Suhrob. Hozir bular masalasi bu etgan masalasi bo'yicha to'g'ri bizda Bo'ston tumanida eng ko'p ariza topshirilgan tuman hisoblandi. Bu qaror bo'yicha. O'shaning uchun kadastr xodimlari endi to'g'ri kam, chunki bitta xodimga 100 tadan ariza to'g'ri keldi. O'shaning uchun elektron tarzda hammasi nima bo'yotganligi uchun xuddi xolos hammasi hal bo'lib qoladi bo'ldi. Men Sayxonda mahallasi Tavbayev Abdumutalib. Men sizlarga iltimosim, bizlarda mo Kazalkentdan Chirchiqqa borguncha bu tarafdan boradigan katta yo'l. Yangi avuldi ham Qo'shqo'rg'onda Abayda bir avtobusdan bir shunda o'tadi. Bizlar shaxsan bizlarning mahallamizda ko'prik qo'yilgan turbadan. Ol 54-yil qo'yilganmi, 60-yil qo'yilganmi bizga qarang'i. Shu ko'prik atdan cho'kavurib, azgina yog'ingarchilik bo'lsa, orqaga tushgan suv katta mashina yo'lga chiqadi. Ashi ko'prikni aytsak, vodokanal Rayvatqozga tashlaydi. Rayvatqoz vodokanalga tashlaydi. Doradilga tashlaydi. Ishqirib o'zligi o'zi 5-6 yildan beri bir muammosini topmayapti. Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. 2019-yilda 92-ta ko'chamizda asfalt ishlari bajarilgan. 2020-yilga undan ikki barobarga ko'proq bajarishni dasturlarga kiritdik. Hammasini Xudo xolisi dastur kiritib, joyiga qo'yib beramiz. Masala bo'lmaydi. Turbani o'zim borib ko'raman, uni hal qilamiz. O'sha Sariqani mahallasi, Sariqani ko'chasi 138-chi xonadonda turaman. Bir yil oldin o'sha joyda sel bo'ldi. Endi mahalla ichiga shunaqa xonadonlari podvolgacha kirdi. O'sha joyga yo'lni boshlig'i ham keldi, o'sha ariqni boshlig'i ham keldi. Hokim yordamchisi hamma keldi kechki payt. Toshkentdan ekskavator chaqirdi kovlashga. U joy kovlagan bilan farqi yo'q. U mashinada to'rib turibdi, uni qiyg'ashlamasa muz urib turaveradi. 411 yo'lida turib o'tkazilgan yo'ldan kanalni suv o'tgan. O'sha suvga turibi sig'mayotganligi sababli turbani almashtirib beraman. Yoz oylarida faqat. Kattaroq turib qo'yish kerak bo'ladi o'tki. O'zim borib ko'raman, kattaroq turib qo'yib hal qilib beramiz. Familiyam Normetov, ismim Shuhrat. Nanay qishlog'idanman. Mana masalan kasalxona bo'yicha Nanay kasalxonasi 11 qishloqqa 50 km hajmdagi qishloqlarga xizmat ko'rsatadi. 12 koykasi bor ekan ichida kasalxonani hozir sakrashini qilib kechadan aytayapti 3 koyka qoladi deyapti. Vaholanki Nanaydan tumangacha 50 km. Murojaatchi Jo'rahmat, men tibbiyotda ishlab ketgan va bugungi kundagi o'sha hozir vazifa nuqtai nazaridan lekin qisqarish nuqtai nazaridan hozircha hech qanaqa gap yo'q. Uni sizga kim aytganini bilolmadim, men bunga aniqlik kiritaman. Qishloq uchastka balnitsalari qisqa
qisqargan vaqtida bu butun O'zbekistonda ikkita viloyatda qolgan, ikkita viloyatda bitta tumani Parkent bilan Bo'stonliqda qolgan o'sha tog'li hudud bo'lganligi uchun qishloq vrachlik punktlarini qoshida statsionarlar qolgan. Lekin u statsionarlar hozir o'sha koykalarni qisqarishi bo'yicha tumanda hech qanaqa gap yo'q. Faqat bitta muammosi o'sha shifokorlar yetishmasligi yoki bor shifokorlarni o'rin kuni deyiladi, koyka dney deyiladi. Hisobot topshirganda, masalan, bitta o'rin necha kun ishlash kerak. O'sha kuni kamligini inobatga olib, buni mo'ljallagan bo'lsa kerak. Qisqarmaydi, qandoq qolgan bo'lsa qoladi. Qanday koyka hozir ishlayotgan bo'lsa shundoq ishlaydi. Tibbiyot birlashmasi o'rin bosari Nurmetov Ruslanman. Men axborot uchun aytmoqchimanki, Vazirlar Mahkamasining 2016-yil chiqqan 292-sonli qarori bor. Byudjetni ko'kalari qisqarish masalasi bo'yicha bu qarorni ham inobatga olishingizni xohlardim. Men yana bu bo'yicha ekonomist bilan siz masalangizni o'rganib chiqib, sizga qonuniy idorada javobini beraman sizga. Lekin unaqa qisqarib ketib, chiqargandan keyin yana qayta tiklanish, unaqa holatlarni xabarim yo'q ekan. Kecha murojaatingiz bo'yicha kelgansiz, ko'rib chaqiraman, o'zingiz ham balki vaqtingiz yo'q, balki kelisha olmadingiz. Shu yerga kelib murojaat qilganingiz uchun shu yerda ko'rishib turamiz. Masalangiz hozir yig'ilishdan chiqib, men siz bilan javobingizni beraman akajon. Bu soliq tuman adliya bo'lim boshlig'i Xoliqov Odil Choriyevichman. Bularning murojaati bo'yicha menga murojaat qilishingiz mumkin. Qonuniy sizga tushuntirib beraman. Qisqartirish, kimga qisqartirish, kimga qisqartirmishlik hammasini. Yana bitta narsa aytib qo'ysam maylimi? Lirik chekinish bo'ladi. Men juda ko'p mana shu tumanga 2 yil bo'ldi kelganimga. Shunchalik ko'rdimki, odamlarning jalbasini. Hamma uzoq yashashni xohlaydi, lekin hech kim to'g'ri yashashni xohlamaydi. Men juda ko'pini tekshirdim. Ko'p narsalarni tegiga yetib bordim, qaradim, boshqa qildim. Bizlar ham yurtga yordam beraylik. Lekin hamma keladi, buni qil, buni qil. Birgalikda qilaylik, vatanni qanday gullatamiz? Shuning uchun faqat dod faryod qilganimiz bilan hech nima ish bitmaydi, birgalikda qilmasak. Asfalt deymiz, suv deymiz, birgalikda qilaylik. Bir kun mutas keldi. Mening oldim musur dedi. Yuring musur, mashinaga o'tqizdim, olib bordim. Bilaman voyonni. Lapat kanob chiqing dedim, kasimshimni yechdim. Galistuga yechdim. Ey, siz musurga tegmangda, nima uchun tegmang? Yana nima qilay? Obodalashtirish keltirib baqiraymi dedim. Shuning uchun birgalikda qilaylik. Bo'stonliq tuman Xondaylik qishlog'idan Sidqiy ko'chasidan keldim. Men sizlarga bitta murojaatim. Bo'stonliq rayonida nogiron bolalarga, nogironlarga qanday imtiyozlar bor? Mani 15 yoshlik nevaram bor. Hali bir joydan bir yordam yo boshqa olmaganmiz. Necha yoshgachadir murojaat qilganmiz? 8 yoshigacha orqalab yurib davolatdim, qaratdim. Hozir 15 yosh bo'ldi. Uyda o'qiydi. Bo'stonliq tumani xalq ta'limi bo'limi mudiri Qurbonov Norpo'latman. Joyiga chiqib o'rganib, o'sha chorasini ko'raveraman sizga. Agar nogiron bo'lib turib kimdir kelmagan bo'lsa, agar e'tibor bermagan bo'ladigan bo'lsa, o'sha haligi mutasaddilarga ham chorasini ko'ramiz. Men Saidmetova Mahliyo, Beruniy ko'chasi 33-chi domda ko'p qavatli uyda yashayman. Mani masalan podval tugi baravar tiza baravar suv. Vodokanal boshlig'i bordi, Beruniy 16. Vodokanal boshlig'i bordi, shirkat rahbari bordi, elektr svet rahbari bordi. Vodokanal 7 kun qorni tegida ishlab, o'zining ishini bitirib berdi. Hozir men shirkat ishiga kelib ketaman, xalqi bergani yo'q. Bu opani podvallarga yirtolasiga haqiqatdan kirganmiz, hozir boya uchrashib, gaplashib, tushuntirdim. Hozir ishchi guruh ishlayapti. 22-chi ko'p qavatli uyda 18-ga va sizning 16-chi uyingizga kiradi. Muammoni bartaraf qilib beradi. Bugun, ertaga, 2 kun ichida bartaraf qiladi. Men Aripov Yusufjon. 20 yildan beri nafaqadaman, 1 millionning Yakatut qishlog'ida yashayman. Birinchi muammo, 13 yildan beri yer ajratilgan uchastkaga haligacha shuni taqsimlab bo'lmayapti. Mana bultur kuzda Kadastr bo'limi hokimiyatdan olib borib, u yerni haqiqiy qonuni shu paytda davlat nimasiga kiritilganini kartada ko'rsatib, nima qildik? 5 gektarni ajratamiz dedi. Auksion bilan beramiz dedi. Bu Yusufxonaning tepasida. Mana yarim yildan beri auksion ham yo'q, yer ham yo'q. Yer bo'limi mutaxassisi Farziddinov Jasur Bahodirovich. Bularni bo'yicha o'zim joyiga chiqib o'rganganman. O'rganib, o'zim chizib hammasini o'rganib chiqqanman. Masalasi bo'yicha u yer ekin yer bo'lgani uchun bal bariteti baland bo'lganligi uchun yopiq auksion qilib qilib beriladi deyapti. Lekin
70 sonli vazirlar mahkamasining qarorida unaqa tartib yo'q bo'lgani uchun ular murojaatini qanoatlantira olmaganmiz. O'zi buyurtma beriladi, buyurtma berilgandan keyin ochiq auksion o'sha qatnashadi. Anaqa tartiblari bor o'zini. Siz hozirgi berilgan og'zaki murojaatda yozma ravishda to'liq ko'rsatib bering, tushuntirib bering. Mana auksion tartibi shunaqa, shunaqa yo'l bilan siz olasiz. Men o'ylamasiz, aka kambag'al bor ekan, boy bor ekan, tanish bor ekan, bilish hammasi qonunda, qonun oldida bir xil. Qonunda belgilangan, o'sha qonun doirasida qilinglar, ko'rsatib bering, faqat tushuntirib bering. Bu har bitta xalq kadastri yer bo'limidan chiqqan yo'q, kimdir shifokordir, kimdir yuristdir, kimdir injenerdir, xalq bilmaydi, mana turganlar ko'plar shu kadastrlar bog'liq. Murojaat qildimi? Yozma ravishda asoslantirilgan qilib javobini bering. Bular sizga murojaat qilmaydi ertaga. Qoramazor mahallasi, Sog'lom avlod ko'chasi 34-uyda yashayman. Familiyam Mirbobayev Ibrohim Karimovich. Bizani qiladigan murojaatimiz mahallaga yaylov masalasida. Chorva bilan tirikchilik qilishadi hammaligi. O'sha biza so'rayotgan ikkita kontur, 443-444 kontur ikkita fermerga biriktirib beribdi. Aholi shuni nalogini to'laymiz, davlat tomonidan qo'yilgan solig'ini to'laymiz, lekin ber biz o'sha yerda molimizni ertalab olib chiqib boqamiz, kechqurun olib kelamiz, sog'ib sutini sotib bola chaqaga ishlatamiz. Haqiqatan ham ular so'rayotgan yer maydoni tenderga chiqarilgan zaxira yer deb, bular ham ishtirok etgan, yutib chiqqan g'olib fuqaro ham o'ynashgan. Shu tenderda shu fuqaroga yer haqiqatan qonuniy o'tganligi sababli bular hozir ushbu fuqaroni yerini bekor qilib menga o'tkazib beringlar xalq uchun deyishyapti. Lekin baholanki bular qo'liga biz 400 gektardan oshiq zaxiradagi yerni ma'lumotini berganmiz. Agar navbatda tenderda qatnashgan bo'lsangiz, birinchi navbatda yer ajratish masalasi bo'lganda o'sha mahalla turuvchi fuqarolarga belgilangan. Siz hozirgi vaziyatda yer ajratish bo'yicha sizga shu tender yuzib chiqmagan, sizga yer maydon ajratib bergan bo'lsa, siz fuqarolik sudga murojaat qilishingiz kerak. Fuqarolik sud qonuniy oxiri to'xtamga keladi. Alibek Berkinboyman Aydaral qishlog'idan keldim. Mana biza Parkent rayoni bilan Bo'stonliq rayonini orasidagi yer muammo bo'lib kelyapti haligacha. O'tta g'ish zavod tushgan, g'ish zavod faoliyatini yana ishini olib boraman deyapti, lekin 18 yil to'xtatganmiz ishni. G'ish zavodlar ko'chib ketadi degan. Haligacha ko'chib ketmadi. Haligacha hech hal bo'lmayapti. Siz mazkur masala yuzasidan ariza bilan murojaat qiling, ko'tasi tashkilot rahbariga beramiz, qonuniy sizga javob beradi. Men familiyam Mirzaxalilov Mahmudulla Shahribanovich. 20 yil tadbirkorlik bilan shug'ullandim. Mana pensiya yoshiga yetgandan keyin ferma xo'jaligiga sotib oldik. Mana shundan beri nalogi keladi, to'laysan deydi, turib qolgan uchun deb. U fermani mandan oldinga turg'izgan odamda yeri bo'lgan. U fermerni Qibray tumani fuqarolari u yer olgan ekan. O'sha paytda komissiya chiqib ko'rgan mahalda bo'sh turgan bino sifatida baholangan bo'lsa, u yerda bitta soliqchi emas, ishchi guruh tuzilgan, hokimiyatni vakili, kadastr vakili, mahalla idorasining vakili joyiga chiqib ko'rganda haqiqatan o'sha bo'sh bino bo'lgan bo'lsa, sizni obyektingizga nisbatan soliq mexanizmini ikki barobarga oshirib qo'llash ta'sirchan solig'ini qo'llanadi. Endi hozirgi kechki kunduzda siz aytayotgandek, haqiqatan o'shani, ya'ni ishni davom ettirmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, o'sha komissiya hali ham ishlayapti. Komissiyaga svetovoy grafikni taqdim qiling, nechta ish o'rni yaratasiz. U quruq yerni olib qo'yib, joyni olib qo'yganingiz bilan bir ish bitmaydi. Nechta ish joyi yaratasiz, qancha o'zingiz qancha pul tikib ishlatasiz yoki bankdan qancha kredit olasiz. Kirsangiz, ya'ni qolgan masalalarni men tushuntirib beraman. Marhamat ishlating, sizga nisbatan qo'llanilgan ta'sirchan soliq mexanizmini bekor qila olamiz. Bugungi fuqarolarimizni deyarli asosiy qismi kadastr idorasi faoliyati bilan bog'liq murojaatlar bo'ldi. Sababi nima bog'liq? Joyga chiqib o'rganishlar natijasida Vazirlar Mahkamasining 461 sonli qaroriga asosan tumanimizga 16 mingtadan oshiq ariza tushgan bo'lib, ushbu kadastr xodimlari hozirgi kunda 35tadan ziyod bo'lib, ular hozirgi kunda o'lchash ishlari juda ham qiyinligi hamda joyga yetib borishligi juda ham qiyin bo'lganligi uchun shu sabab cho'zilyapti. Hozirgi kunda shular bartaraf etish uchun murojaatlar yuzasidan xodimlari shtat bo'yicha to'ldirildi. Hozirgi paytda chuqurroq o'rganib, bartaraf etish yo'llarini ko'rib chiqmoqda.
Yaqinda Davier Geodes Kadastr qo'mitasida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun zamonaviy tendensiyalar va zaruriy ko'nikmalar mavzuida seminar trening o'tkazildi. Unda bugun o'ta dolzar mavzuga aylangan yer kadastr faoliyati bilan bog'liq muammolar, ularni keltirib chiqarayotgan sabab va oqibatlar muhokama mavzusiga aylandi. Yer kadastr tizimidagi islohotlar va uni tezroq va samarali usullarda hayotga tatbiq etish borasida takliflar ilgari surildi. Xususan, yer kadastr tizimida inson omilini kamaytirish, zamonaviy onlayn tarzda xizmat ko'rsatishga tezroq o'tish muhimligi qayta-qayta qayd etildi. O'shanda bu sohadagi noroziliklarga barham berilishi, fuqarolarning vaqtini behudaga olmaslik hamda korrupsion harakatlar sodir etilmasligi borasida muhim mulohazalar bildirildi. Bizani Bo'stonliq tumanida arizalarning ko'p qismi bu yer bo'yicha, imoratlar buzilish bo'yicha. Hammamizga ma'lumki, agar Navbog'ida davlatga kerakli bo'lgan yer maydonlari, uylari buzilsa, unga tepa-teng yer maydoni ajratib beriladi qiymatiga asosan va yetkazilgan buzilib bo'lsa zararini qoplab beradi. Biroq Bo'stonliq tumanida ham boshqa tumanlarga o'xshash shunaqa muammolar ko'p bo'ldi. Ya'ni ularni tegishli mulklarini qarorga asosan buzilgan, lekin yetkazilgan zararini to'lamagan holatlar bo'lgan edi. 2019-yil dekabr oyida shu holatlar bo'yicha yetkazilgan zararini qoplab berish choralari 95% bajarildi. Bugungi kunda ham qolgan 5% ham ko'rib chiqilmoqda. Ba'zi bir hujjatlarga to'liq tuzilmagan dalolatlar bo'lmagan sababli hozirgi kunda berilmagan, lekin buni ham 100% bajarishini ta'minlanadi. Nima deb o'ylaysiz, shu odamlarimizni ichiga ko'proq kirish, ularni hayotidan yaqinroqdan xabardor bo'lish samarasi o'zining yaxshi natijasini beryaptimi? Muammolar qaysi manda kamayaptimi? Bu muammolar masalasi bo'yicha tuman xalq qabulxonasiga bevosita Bo'stonliq aholisi kelib arizalar murojaat qiladi. Lekin ba'zi birlarining imkoniyati yo'q, ya'ni voyaga yetmagan farzandlari bor, yo'masi sharoiti yo'q, bir yetib kelgan. Sayyor qabullarda bular mahallasiga borib, ochiq dalalarda yo bo'lmasa mahalla fuqarolar raisining bir xonalarida, qatroq zallarda uchrashuv qilib, ularning masalasiga kirib, masalasini hal qilgan. To'g'ridan-to'g'ri shu xalqqa chiqib kirib, oddiy o'ziga akasi yoki ukasiga kabi sayyorlarda masalasini hal qilib, bevosita hal qilish holatlari ham bo'ladi. Bo'lmagan holatlarni xaritasini alohida nazoratga olib, muddatda qonunda muddatda belgilangan vaqtlarda to'liq hal qilinmoqda. Murojaatlar, muammolar, odamlarni qiynayotgan va yillar davomida o'z yechimini kutayotgan masalalar borasida fuqarolar tomonidan ko'plab savollar berildi. Agar ushbu murojaatlar tahlil qilinganda, muammolar 5-10 yoki 15-20 yillik emas, hatto ayrimlari 50-60 yillik muammolar ekanligi ayon bo'ldi. Demak, ularni birdaniga hal etish osonlikcha amalga oshiriladigan ishlar emas. Ularning yechimi vaqt va mablag' bilan bog'liq. Shuni e'tiborga olgan Bo'stonliq tumani mutasaddilari fuqarolarning muammolarini imkon qadar tezroq va belgilangan muddatlarda hal etilishini aholiga tushuntirdilar. Fuqarolarni va yuridik shaxslarga murojaat qilish to'g'risidagi qonunda ko'rib chiqish arizasini 15 kun muddat belgilangan. Uzog'i bilan 30 kun. Biz bevosita shu xalqimizni tashkil qilgandan beri yagona bazamiz bor, ya'ni baza orqali arizani jo'natamiz. Muddati ko'rib chiqish muddati 15 kun belgilangan. Endi 15 kunda qilolmadi. 15 kunda qilolmasa bizga bildirgi beradi. Bildirgi asosida yana 15 kun qo'shilib, jami 30 kun muddat beriladi. 30 kunda ham ko'rib chiqmagan ba'zi bir mutasaddi tashkilot rahbarlari tomonidan masalasi bo'lganlar uchrasa, ularga nisbatan munosabatli xatlar qilamiz. Munosabat xatni prokuraturaga beramiz. Prokuratura tomonidan ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi qonunni moddasi asosan javobgar qiladi. 2018 yilda ikkita munosabat xat bergan bo'lsak, 2019 yilda har xil qorxona tashkilotlarining rahbarlari tomonidan muddat buzganlik to'g'risida sodir qilgan qonunbuzarlik holati yuzasidan 17 ta munosabat xat qilingan va bularning hammasini jazoliq muqarrarlik ta'minlangan. 2019 yilda Bo'stonliq tuman xalq qabulxonasiga kelib tushgan murojaatlarning hal etilishi 2018 yilga nisbatan 3.2 barobarga oshdi. Murojaatlarning 252 tasi ijobiy yechimni topdi.
500 bittasi huquqiy maslahat va ma'lumot berish orqali hal etilgan. 285 tasiga esa tushuntirishlar berildi. Fuqarolarimizning murojaatini kamaytirish uchun bugungi kunda qabullar, muammo masalalar ko'pligidan, ya'ni fuqarolarimizning murojaatlarini tez hal qilinishi, qisqa muddatlarda iloji borish muammoni masalasini ildizini hal qilish uchun Bo'stonliq tumanida biz sayyor qabrlarga alohida e'tibor qaratdik. Shu sayyor qabrlarni joylariga chiqib, sektor rahbarlari bilan, mutasaddi tashkilot rahbarlari bilan hamkorlikda 2019 yilda 360 ta sayyor qabrlar o'tkazgan bo'lsak, sayyor qabrlarimizning natijasi salmog'i ularning samaradorligiga alohida e'tibor qaratdik. Natijada 2019 yilgi sayyor qabrlarimizni natijalari ya'ni ijobiy hal qilinganligi va ularga huquqiy tushunchalar berishlarining salmog'i 2 baravarga ortdi. Shu bilan birgalikda tuman rahbarlarini, hokim, prokuror, ichki ishlar, soliq idora rahbari va boshqa mutasaddi tashkilot rahbarlarini qabullarini, shaxsiy qabullarga samaradorligiga e'tibor berdik. Ya'ni bu shaxsiy qabullarda tuman rahbari boshchiligida, prokuror boshlig'i, barcha mutasaddi tashkilot rahbarlari o'tirib, muammo joyida hal qilinishiga e'tibor berdik. 2019 yilda bizning murojaatlarimiz soni kamaydi. Nima sababdan? Bu biz sayyor qabullarga e'tibor berib, joyida muammolarni hal qilishga e'tibor qaratganmiz. O'tgan yili aholining bandligini ta'minlash maqsadida Bo'stonliq tumanida 1881 ta yangi ish o'rinlari barpo etildi. Yo'l qurilishi, elektr ta'minoti va boshqa sohalarda yillar davomida yechimni kutayotgan masalalar hal etildi. Aholi talablaridan kelib chiqib ko'plab arzon uy joylar qurildi. Sanoat, qurilish, qishloq xo'jaligini rivojlantirishga milliardlab mablag'lar sarflandi. Shu bilan birga hali o'z yechimni kutayotgan qator masalalar borligi ham bugungi sayyor qabulda aytildi. Shundan kelib chiqib, tuman 4 ta sektor rahbarlari, tuman xalq qabulxonasi xodimlari, deputatlar hamkorligida ushbu murojaatlarni joyiga chiqib, hal etish choralarini ko'rish borasida vazifalar ham belgilandi. O'ylaymizki, Bo'stonliq tuman mutasaddilari mana shu fuqarolarimizning murojaatlarini o'sha belgilangan tartibda ijobiy hal qiladilar. Prezidentimiz parlamentga qilgan murojaatda bitta fikrni aytdilar. Eng katta boylik bu aql, zakovat va ilm. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya. Eng katta qashshoqlik bilimsizlikdir. Ana shu qashshoqlikdan hammamizni asrasin. Bu xalq bilan muloqot ko'rsatuv edi. Xayr salomat bo'ling.